Nihoyat orziqib kutilgan qutlug' sana 1991-yilning 31-avgust kuni yetib keldi. O'zbekiston SSR Oliy Kengashining 6-sessiyasi mamlakatning katta falokat yoqasiga, jar yoqasiga kelib qolganini ko'rib turibmiz hammamiz. Xalq o'zini ertangi kunga ishonchini kundan kunga yo'qotyapti. Odamlar o'zlarining oilasining, bola chaqasining tinchligini, kafolatini istaydi. To'kis, xotirjam hayot talab qilyapti. Bu istaklar, bu talablar safsatabozlik va va'dabozliklar ostida ko'milib ketyapti. Bizning xalqimiz sabr, bardosh, yaxshilik, osoyishtalik, boshqa xalqlarga nisbatan xayrixohlik ruhida tarbiyalangan. Bu xalq bugun bizdan himoya talab qilyapti. Tinch totuv hayot, og'ir mehnatiga yarasha turmush sharoitlarini talab qilyapti. Bu haqqoniy talabdir. O'zbekiston rahbarida hech qachon qanaqa ittifoq bo'lmasin, kim bilan ittifoq bo'lmasin, qanday sharoit bo'lmasin, ikkinchi darajali rolga rozi bo'lmaydi, bunga yo'l ham qo'ymaydi. Men shu bugundan e'tiboran 1-sentyabrni Jumhuriyatimizda Mustaqillik kuni umum xalq bayrami deb e'lon qilishni taklif qilaman.